Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni so'rab kelganmidingiz? Ha. Qani o'tiring, keling. Bir paytlar men ham suxandon bo'lishni orzu qilardim. Keling o'tiring, choy iching. Oilalimisiz? Ajrashganman. Farzandingiz bormi? Ha. Lekin ularda qolgan. Bo'ldi qiyin. Bo'ldi. Hozir o'lib qolaman. Bo'ldi, yig'lavermagan, bo'ldi qilgan. Muncha yig'latdingiz? Ko'krak tutsangiz bo'lmaydimi? Tutdim. Ko'krakda ham sut bo'lsa yemadimi? Ko'proq emitsangiz, sut keladi. Bering balani ye. Bitta balani ham iflolmaysiz. Bu ko'zlarga kimlar oshiqmas edi ya? Eh, orzularim osmon qadar edi ya. Sen ham bir joyga yuborsa yo'q bo'lib ketasan-a? Ber sutni. Olib keldingmi? Bo'ldi, bor. Tavba qildim. Xudoyim. Bu go'zalliklardan asar ham qolmadi. Lobar. Stop keldim. Bolaga tayyorlab bergin. Ana. Onangiz tayyorlab bersin. Axir bola boqishni yaxshi biladilar-ku. Kun bo'yi onangizning ming'ir-ming'irlari, kechasi bolangizning yig'lashlari asablarim tamom bo'ldi. Charchadim hammasidan. Ha bo'ldi. Bas qilsang-chi. Bola bo'lgandan keyin yig'laydi, injiqlik qiladi. Baba, sen onamın gaplariga parvo qilmagin. İltimos. O'zingning ishingni bilib qilavergin. O'zicha shu bola bo'lmaganda bu uyda bir kun ham turmasdim. Ay chaqnam allayo alla qorni ochdi shekilli buni uxla. Nima ish qilyapsiz opa? Yo'q, zo'rku. Hey, qorni och bo'lsa qayerdan ham uxlasin bola bechor. Qayerlarda qolgan ekan bu kelin. Yo'q, xudoyim. Ha, mandami? Tinchlik. Ha. Diyorbekni imzasizmi? Eshityapsiz, g'inshib-g'inshib uxlanmayapti. Dugonam bilan ozgina gaplashishga ham qo'ymaysiz, ey. Boring, ko'krak tuting. Topib olgan gapingiz ko'krak tut, ko'krak tut. A sut bo'lmasa nimasini tutaman? Yo'q sut. Menga qarang. Bolaga o'zini rizqini berishga ham erinyapsizmi? Bahona sut yo'q, sut yo'q.
Siz ham qiziq qiziq gaplarni gapirasiz ajon. Sut kelishi uchun onaga dam kerak. Yaxshi ovqat kerak, yeb ichish kerak. Yeganim makaron bilan quruq suv bo'lsa. Qatdan kesin sut. Kelin, unday noshukr bo'lmang. Aslida sizni bahonangiz boshqa. Bilar ekansiz, jim o'tiring. Agar dadam majburlamaganlarida, ikki dunyoda ham mana bu landa urug'ingizga turmushga chiqmasdim. Bo'ldi. Hali shunaqami? Ketaman. Ketsang ketaver. Ammo nabiramni bermayman. Ber, ber bu yoqqa. Bor, ket. Hali shunaqami? Shunaqa. Unda o'zingiz orqamdan yalinib olib borasiz. Vay astagfirullah. Ey xudoyim, qanaqa qiz bo'ldinga? Qanaqa qiz bo'lding, jonim bolam? Ey qanaqasiga ko'zing qiyib u bolangni tashab kelding? Jonim bolam, menga qara. Qosin nisalaring yig'ishtirgindi, tezda uyingga ketgin. Adan eshitib qolsang, yaxshi bo'lmaydi, buloqqa. Qo'chon, ko'ngliz yo'q inson bilan qanaqa qilib yashash mumkin? Ha, esing joyidami? Oya, men siz bolamni qanaqa qilib olishardi? Hozir orqamni olib kelib berishadi. Birim bag'ring tosha, san bolani ya. Hay, azgina kutib turing, ko'rasiz. O'zicha hamma ayb menda. Sen meni erkak qilib katta qilganman. Uf, nima qilaman, jonim. Uni yana gapirib kirgin, asal qiz. Oy, ketdi men. Oy, adam eshitsa nima bo'ladi? Ha? Baloga qolaman-ku. Tağın cancalaşıp gelip değil mi? Beni yakala. Dadacan, beni kanak öyle gözetken sizler. Karnım kam yakışı doymaydı. Üstüm giyen bir narsa ol olmasam. Bir yıldan beri kıynalıp gittim ku. Gel, nadan kız. Dolanı hem taşlap geledi mi? Ha? Oy, mene... Tezleştir. Ha. Tez boy. Ne kurmayın? Ne kurmayın mı? Ben kara canım balam. O cina olup kalmıyorsan. Ben kalkılamayayım ama bu bile yaşaştı. Kuyum. Bilemem oya. Lobar ne? Ben de kumlu yok. Ben şu balamız barlık uçunam. Zorga çidap yaşayaptı. Bu mesele allaqachon ketgan bo'lardi. Eh, o'zi meni peshonamga hech bir durust xotin bitmadi-bitmadi-da. Balkim ajrashgan ayol ikkinchi turmushiga ko'nikib ketardi. Mana shularni o'ylab, sizlarni baxtingiz ochiladi deb o'ylabman-da, bolam. Mayli. Ko'raylik-chi. Balki hammasi joyiga tushib ketar. Mayli, sabr qil-chi. Hali yosh. O'ziga kelib qolar. Ikkinchi turmush o'rtog'ingizga ko'nglingiz bo'lmadimi? U buni bilarmidi? Yoki bilsa ham bilmaganga olarmidi? U ichimdagini top deydigan odam edi. Balki sezgandir. Ha? Xabar. Nima qilganingiz bu? Nima deganing bu, nima qilganingiz bu? Ha?
Ben kanuni hatunumsan. Ne yakşı gap yokadı, ne yaman gap yokadı. Ya ben düşünmedim, kendi muamele kılış gerek senge. Ne mi haklıysan? Ne mi kılışım gerek, ayet? Kuningdagini ayet, bundoq. Axir begonamasman, eringman. Siz bilan bitta havoda nafas olishni ham xohlamayman. Nima? Ko'rishni ham xohlamayman. Xo'p. Sababi nima? Xo'p, aytdilingdagini. Bilaman. Bilaman. Mana shu bolamiz uchun arang chidab yashab yuribsan. Bilsangiz yaxshi. Menga qara. Shu paytgacha erkaligingni ham, hamma gaplaringni ham ko'tarib kelyapman. Bilsang, menda ham g'urur bor. Menda ham yurak bor. Qachongacha? Qachongacha bunday davom etadi? Xo'p, nima xohlaysan? Ayt. Sizni ko'rish xohlamayman dedim. Erimni o'zimga yaqinlashtirgim kelmasdi. Shuning uchun ikkimiz oramizda tez-tez janjal bo'lib turardi. Aleyküm assalam. Ha? Qayerga? Oyjon, iki kunga onamnikiga jo'natdilar. Xo'sh. Bola qani? Bolani kimga tashlab ketyapsan? Bolaga oyjonni o'zlari qarab turar ekanlar. Siz borib dam olib keling. Charchagansiz dedilar. Bar bir emmasa. Mayli. Yaxshi qoling. Hozir dadam baribir yana o'sha yoqimsiz uyga jo'natib yuboradi. Nima qilsam ekan? Yaxshisi shahardagi tanishimning uyiga bor, biroz ko'nglimni yozib kelaman. Mana shunaqa gaplar opajon. Ha, hamday bo'lsa, senga ham qiyin ekan. Yoningda turmush o'rtog'ing bo'la turib uni his qilmaslik, uni sezmaslik u judayam katta azob. Uni tushunaman. Ustiga ustak bir uyda yashab yana ko'ngling bo'lmasa. Nimasini aytasiz? Mehmon kutayotganmidingiz? Sizni ham xijolatga qo'ydimmi deyman deb. Xijolat bo'lma. Senga aytsam, tunov kuni bittasi bilan tanishdim. Yolg'izlikdan charchadim. Yolg'izlik Allohga yarashar ekan. Uzr, bemavrid kelib qopmanda. Yo'q. Mayli, men bora qolay opajon. Yo'q. Sen o'tiraver. Hech xijolat bo'lma. Yaxshi inson. Voy. Ana. Ana keldilar. Hozir bir minut. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shunaqa xonim, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr, yaxshi keldinglar. Kayfiyatlaringiz shunchalik. Rahmat, Allohga shukr. Ko'rinishingiz yaxshi. Rahmat. Assalomu alaykum. Voy, keling, assalomu alaykum. Jiyanim bo'ladi, Muzaffarbek. Ha, Muzaffarbek, yaxshi keldinglar. Tinchlik qani o'tinglar. Mani ham jiyanim uyda edilar. Shunaqami? Ha, keling, keling. Keling, kiringlar, o'tinglar, o'tinglar. Kirila. Assalomu alaykum. Kirila, qani o'tinglar. O'tiring.
Vay Xudoyim. Qo'y juda ham yaxshi. Nimalar bo'lyapti o'zi? Odamsiz o'zi. Ha? Bu yosh qizlarga o'xshaysan. Bo'ldi. O'zingni bosib ol. Bo'lar ish bo'ldi. Endi erimni, bolamni ko'ziga qanaqa qilib qarayman? Men nima degan odam bo'ldim? Aytishim bilan ularni oldiga boraman. Gapiring. Axir o'zing masmading? Eringdan nolib yurgan. Abir yayrasin, yayrabsan-da. Buyog'iga endi o'zing aytmasang, hech kim bilmaydi, sirligicha qoladi. O'raga chichqon tushdi, guldirgup. Oy, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Asal doyum. Kechir bolam. Og'ir bo'l, bolam. Keyin gaplashasan. Indama. Hali ko'ramiz kim yomonligini. Mhm.
Yok. Yok, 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 yok. Albatta, madam yaxshi ko'raman sizni. Aldam. Aldoqchi. Aldoqchi. Rosa ham xushomad qilasiz-da. Bering telefonimni. Telefonimni bering. Flos. Bering telefonimni. Qilgan xatoingizdan xulosa chiqarmabsiz-da. Avvaliga Muzaffarning qo'ng'iroqlariga javob bermadim. Ammo keyin hissiyotlarimni jilolay olmadim. To'g'ri-da. Qaysi erkak o'zini xotinini begona erkak bilan gaplashishga yo'l qo'yadi? Shukrlayam bor ekan dada jonisi. Ne orzu havasi bilan katta qiluvdiga bu qizimizni. Kimga o'xshadi? Kimga o'xshadi? Kechalar uyqularim ochilib ketyapti. Bolani o'ylasam navaramiz. Chinqirab qoluvdi shu bolalarimiz nima qilayotgan ekan. Mundo borib ko'rib kelsangiz, fudalanda oldida xijolat bo'lasiz. Endi mening unday qizim yo'q. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. To'xtang. Qachongacha mana shunda yuramiz? Bunda yurishimiz yaxshi emas. Nigoh o'qitaylik. Yoki menga bitta uy olib bering. U yerda birga yashaylik. Qanaqa nigoh? Qanaqa uy? Sen esin canım, ben seninle kandaklı bilirim ama. Akhir mevi oylem var ki. Bu numada geniz. Akhir, ben siz için oylemden vazgeçip aldığın gizge kebe oturup manku. Koy senin için buna gerteklerin ha. Yakışısı yür. Restoranına bari ovkatlanamız. Yaramaz adam iken siz. Ablah ekansiz. Tushundingizmi? Menga qara. Ko'p sharlaqlik qilma. Odamlar qarayapti. Bundan keyin men seni hech narsaga majburlamaganman. Seni o'zing kelgansan oldimga. Sor. Sor. Siz Muzaffarning nomardligini o'shanda sizni birinchi marta zo'rlaganda bilishingiz kerak edi. Axir Muzaffarga o'xshagan erkaklar uchun sizga o'xshagan qizlar xuddi pistani po'chog'idek gap ekanligini bilardingiz-ku. Men uni shirin so'zlariga uchib qoldim. Axir shunchalik ham gol bo'lasizmi? Nima qilay? Ko'ngilni ko'chasida aylanib qoldim. U nomard sizni ko'chani o'rtasida tashlab ketdi. Keyin nima qildingiz? Nima ham qilardim? Ayshu ishratga berildim. Tungi klublar. Har xil erkaklar. Xullas, zino botqog'iga botdim. Shu alfozda necha yil yurdingiz? 6 yil.
bir qo'shiq bor-ku. O'sha qo'shiq menga atalgan aslida. Qaysi qo'shiq? Yoshlik davring o'tar ketar, sevdim degan ko'p bo'lar. Aldab suldab daryo bo'ylariga ketdik degan ko'p bo'lar. Sen ularni gaplariga hayron bo'lib yurmagin. Yoshing 40 dan o'tgan so'y. Turket degan ko'p bo'lar. Yoshim 40 dan o'tgach haqiqatdan turket deyishdi. Alla mahal bo'lganda qayerda yuribsan, ha? Kudichi? Nima balo? Ichim olganmisan? Ko'rinib turibdi-ku. Ha, ichgandik, demak, qarqamabdi. Bilasizmi nimaga? Kuchlisi bo'lgan. Saqiy ekan. Sizda bordi. Endi bu yog'iga eshitib qo'y ikki quloqing bilan. Uyga kirib, narsalaringni yig'di, uyimni bo'shatib qo'y, yo'qol. Har kuni masalas bo'lib, uyimga yarim kecha kelishingga yo'l qo'ymayman. Yo'q. Boshqa ichmayman. Başka hiç yok. Yokal dedim. Yokal. Kaç yokal. Opa. Ocin. Durdan opa. Hazır. Hazır, hazır. Hocam. Ne yapar? Beni geçireyler. Kız. Bozup gittim sen. Yaşlı yıkıldım. Geçireyim ayı. Geldiğim ben. Var yok al. Kızım ki kurum ben. Sedeki kızım yok. Oye, bütün mahalleye şermede kıldın. Uzun yakışı mısın? Karış geriye. Dadam karılır.
Assalomu alaykum. Kir ichkariga. Adashgan yo'lovchi bo'lsa, manzilini topib oladi. Bo'l. Undan ko'ra nabirangni ovut. Kelin ovqatini qilib olsin. Bo'ldi. Adasi. Bo'l dedim. Şu seyle vay sümali zor çıkıptı. Güllerini kursayın. Hemen ya açılı gelleylerini. Hani. İkinci hatı ne miydi? Kitip koyan ayol mu? Mamurcan'la ikinci ayolları mı deyiz? Oğlumla kurganı kelgendim. Hali havariz yok mu? Ular bu hovlini sotib boshqa joyga ko'chib ketishgan. Mayli. Sog' bo'ling. Endi kepti qara. Geçer boşum.